harom sotilayotgan joydan narsa olish joizmi? Agar boshqa o'rin bo'lmasa va olayotgan narsangiz zarurat bo'lsa, joiz. Zarurat yuzasidan. Chunki siz harom narsani olmaysiz, o'zingizga kerak halol narsani olasiz. Lekin afzali. Ikkita joy turibdi, bittasi ozgina uzoqroqdir. Unda harom narsa sotilmaydi. Bittasi yaqinroq, harom narsa sotiladi. Afzali uzoqroqda bo'lsa ham halol narsa sotiladigan do'kondan narsa olish. Payg'ambar alayhissalotu vassalom muttaham sanaladigan o'rindan ehtiyot bo'lishlikka buyurganlar. Muttaham sanaladigan degan nima degani? Sizni falon joyda yuribdimi degan shubhali masalalarga o'zingizni qo'ymasligingiz kerak. Harakat qilish kerak shunaqa masalalarda. Payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlarining zavjai mutahharalari bilan Masjid-i Nabaviyda, masjidda gaplashib turganlarida bir sahoba kirdi. Eshigidan bunda kirdi, qarasa payg'ambarimiz bir ayol bilan turibdi. Orqaga saralarda ketdi. Ketganda payg'ambar alayhissalotu vassalom uni orqasidan borib to'xtatdilar. Aytdilar, u palonchi ayolim deb qo'ydilar. Shunda haligi odam aytdiki, subhanalloh, ya Allohning rasuli, sizdan shubha qilamizmi? Sizdan shubha qilmaymiz. Dedi. Deganda payg'ambar alayhissalotu vassalom baribir insonning qalbiga nimadir kelib qolishligini oldini oldilar. Mana shu masalalarda inson o'zi ehtiyot bo'lish kerak. Tushunarlimi?